Sharipov Mirfaiz. Siyonka'da mı? Şirin Sharipov. Ha. Ha ha ha. İçki işler boşluğu Jalilov. Abdi Boytaka. Sağlık boşluğu Halipov. Assalomu alaykum hurmatli jondorlar. Bugun katta bayram, qaysi tuyg'uni unga eng qo'rqamiz. G'afur jonni tarbiyalar ruhlari qadam tuyg'urati. G'afur. 50 yildan shukrashdan yoqqa biroq tuyg'u birinchi bo'lsin. 50 yildan qorashdan onni yurtdan yurgan, lekin bular qorash va tartibni tuyg'uradi. Ama işlerim normal. Bize kavramların koşuyla çok sağlamak duyuyor. Hani de bugün görüşmeleri Assalamu alaikum. Hurmatli kurashchilar. Mana bugun jondorda tantana. Butun respublika qo'shni davlatlar qo'rg'onlari kelgan. Hammasiga kuch-quvvat bersin Alloh taolo. Ularning oilasini yaxshi taniyamanmi? Rahmatli akasini olgan edik. Buxoroda juda obro'li yigitlar edi. Yosh bo'lsam o'sha vaqtlari juda yaxshi, hurmatli, e'tiborli mana hozirgacha. Ama vaxt yaxshi insonlar eslaydi. Ularni farzandlari uzoq umr, sog'-salomat bo'lsin. Xalqimizga xizmat qiladigan yaxshi farzandlar bo'lsin. Hammalarning uylariga shunday to'ylamasin, to'ylarga kelaylik. Mana Bakovullarga odil Bakovulligini Alloh taolo bugun muyassar qilsin. Qo'rg'onlar hammasi xursand bo'lib uyga ketsin. Rahmat aytamiz. Rahmat ustoz. Bugun Gafur Qo'rg'onni tadbirga tumanimiz hokimi Sanat Nusrat tashrif buyurdilar. Uchun mana so'zga taklif qilamiz, marhamat qilib. Sanat aka. Nafamdan mi? Rishod Sobirov. Rizamat Boshbolabek, Qahramon aka. Olim Ravshanov. Samandar Saloyev. Fayoz. Qarakul. Botir aka Farmonov. Samandar Bo'xin. Haydar Polvon. O'tkir Egamov, Shavkat aka, Ichki ishlar vazirligi. Ana shuna kelgan chaqonlarni bering.
Assalomu alaykum, hurmatli anjuman qatnashchilari, tadbir qatnashchilari, mana bugun Jondor tumanimizda katta to'y, katta tantana, mana shu Rahmon aka og'aymiz sunnat to'ylarini o'tkazib, mana shu xalqqa palvon bo'lib, xalqqa bir osh berib, bir kurash berib, niyat qilib, anchadan beri niyat qilgan ekanlar, bugun shu niyatlardan mana oshiribdilar, mana juda ko'p viloyatlardan, tumanlardan bugun polvonlar kelganlar, ustozlar, ustoz polvonlar kelganlar, shu sportchilar hammasi kelganlar, mana Rishod aka ham ketdilar, yaxshimisiz, xushkelib. Mana shu hammalaringizga, man hokim sifatida hammalaringizga tumanimizga kelganlaringiz bilan xush kelibsizlar deyman. Qadamlaringizga hasanot, hamma vaqt mana shunaqa tadbirlarga, shunaqa yaxshi kunlarga kelib, mana shu tumanimizni bir obod qilib, ko'rkiga ko'r qo'shib, mana shunaqa tadbirlarni, polvonlarimiz ko'paysin. Jondor o'zi polvonlar yurti, Buxoro viloyatimiz ham polvonlar yurti. Mana shu polvonlarga juda katta bu e'tibor, polvonlarga juda katta nima deydi, o'ziga, o'zini kuchini sinashga katta imkoniyat. Majlislarda bugun polvonlar hech kim, hech qaysi polvonni kiragi yerga tegmasin, hamma g'alaba qilsin. Mana shu to'y bo'layotgan kichkina katta polvon bo'lsin. Polvon bo'lsin, shuni niyat qilamiz, shu polvon bo'lib uyoq katta davralarga chiqib, otasini, bobosini, hamma qarindoshlarini, bizlarni, tumanimizni yuzini yorug' qilib kelayotgan polvon bo'lishini tilayman. Hammalaringiz xush kelibsizlar. Avvalasiga omad, kattadan katta rahmat. Rahmat. Ichki ishlar vazirligi Shavkat akaga so'z. Assalomu alaykum. Boshqa respublika qo'shni respublikadan kelgan bolalar, amrais kuchga kelgan jondorga faqatdan mana bu so'zni aytib o'tdilar. Juda katta chiroyli kurash bo'lyapti. Ammo polvonlarga omad tilaymiz. Abrakalar ham shu farzandlarni rohatini ko'rib, katta katta shu nikoh to'ylariga ham xizmat qilib, katta kurash. Katta rahmat. Bugungi tadbirga Rishod polvon tashrif buyurgan bizning faxrimiz, olimpiya prizori, marhamat keling, Sobir Rishod. Qarag'oniga keling, Qarag'ovdan ich. Keling, Qarag'ovdan ich. Avvalambor assalomu alaykum aziz kurash muxlislari, vatandoshlarim. Bugun haqiqatan ham juda yaxshi kun, fayzli kun. Bugungi davramizga kelgan mehmonlarimiz ham aytib o'tadigan aziz mehmonlarimiz bor, o'zimizning polvonlarimiz bor, olimpiada chempionlari bor, mana Rioni yutgan Pirsayd Tomor olimpiya chempioni Sherzodlar bor. Aytsak hamma mehmonlar bor, bugungi kun haqiqatan ham juda bir fayzli kun bo'libdi. Baraka toping. Niyatlariz avvalambor Alloh taolaning nomida amalga oshsin, Xudo xolisi. Farzandlaringiz katta polvon bo'lib, vataniga, ota-onasiga xizmat qiladigan buyuk insonlar bo'lsin. Rahmat. Hurmatli ustozimiz Avro Mardan uchun bir tabriklab qo'ysinlar. Assalomu alaykum. Jondorlik aziz kurash ixlosmandlari. Jondor kundan kunga gullab yashayapti. Ajoyib mana rahbarlarimiz Abduvohid Zanatullo Nusratovich va boshqa rahbarlarimiz mana hozir Jondorda ko'p mehnat qilyapti. Birinchidan G'ofurjon, Xudoni bergan kuniga shukr qiling. Ana shunday havoni berdi. Xudoni bergan bunday kunlarga shukr qilinglar.
Sanatlı Nusratovic. Adamlar risk yaraştı John Dorga. Töy töyge ulaşık eti yaptı. Şavkat John sizge ilik tabrikiyiz şu rahmat. Sizge bugün tabrik kireyemiz. Farzandıyızı sünnet töyünü. Gelecekte şunu bak töylerini görüşem nasip etken bulsun. Nabiradayam. Bu me iki baro barkını. Hatta kuraş berişini sizge Allah kullab kuatlasın. Yanan bir bor ammalarınızı bugün bir töy bilen tabrikleyman. 24. oktyabr günü yaptı. Munosib prezident uchun ovoz berishlaringizni iltimos qilaman hammalaringizga. Katta rahmat. Tabriklayman to'y bilan. Mana mikrofon. Domlo, qahramon aka, qahramon polvon, dilli so'rlarni qo'shimcha qiladilar sizga. Assalomu alaykum. Hurmatli jondorlar, mana bugungi bayram desaman bo'ladi. Shinoradan tabriklayman. Tarixni bilmaganlar kelajakni bilmaydi. Men kurash mana shu millat kurash federatsiyasi tashkil bo'lganiga jondorlik Sultan Uruzmurod Fayzlayevich O'zbekistonda birinchi bo'lib qaror chiqartirib mana shu viloyatda kurash federatsiyasi tashkil etganlik. Jondor tumani viloyatimizda emas, respublikada faqat birinchilardan bo'lib kelgan. Isol Turobov, Shore Ibragimovich Sharipov, Bobonazar Shoriyev, Baxtiyor Sodiqov va hokazo qator polvonlar birinchi tabaqdan uchinchi tabaqgacha o'lishadigan O'zbekistondagi polvonlar ham jondordan chiqqan. Men bugun xursandman, Afrojonni yaxshi tanayman. Ana chorvachiliklariga xudo baraka bersin. Ana tuman hokimiyati tabriklar bizni niyat qilamizki paxta planlari to'lsin. Xalqimizni dasturxoni bundan ham obod bo'lsin. Men ham mana shu davrda o'tirgan odamlardan biri iltimosim bor. Mana shu jondor tumani uchun. Mana shu G'afurjon uchun. Buxoro uchun bitta qarsak bo'lsin, tog'lar, tonlar uchun bitta qarsak bo'lsin. Rahmat amalingizga. Rahmat duosalaringizga. Bu kurashni baqa o'rganamiz, kurash davom ettiradi. O'kirganov, Rahmat. Rahmat amalingizga. O'tkir aka faqat tartib bo'lsin, chetga chiqsin, tartib bo'lsin. Kel bera. Mana mana o'ng qadimda Bahrom polvon, Rometan tumanidan munga talab qilib chiqqan polvonimiz Shahzod polvon Navoiydan. Bularni mukofoti bitta toy ot. Zafar akani nomlaridan qo'yilgan akalarining nomidan qo'yilgan katta ot shularning o'rtasiga qo'yiladi. Bir qarsak bo'lsin. Ana shu yerda o'tirib turinglar. Bitta para bo'shaydi, keyin kurashasizlar. Qolganlar hammasi chiqmasa. Ha? Shodmon aka, keling bera davraga buni mukofotini bering. Bu nima bo'ldi? Halolmi? Polvonning nomidan qo'yilgan o'kizni Umid polvon sof g'alabaga erishib g'alabani qo'lga kiritdi. Bir qarsak bo'lsin jondorning farzandi. Yana 200 ming mukofoti qo'yilgandi buning ustiga. Mukofotini ham bering. Talab ko'r bo'lsa kurashadi. Bir yonbosh tavaqni aytgandik, borib o'tir. Nimaga kelibsan? Iziga kurashtiraman.
Otabek polonga bitta ho'kiz qo'ygandi. Bir qarsak bo'lsin g'alabasi uchun. Mukofotini bering, iziga talabgor. Hozir aytaman o'zim. To'xtab tur, san qayerdan? Jalol polon olishadi. Bo'ldi, kiyinib kel. Kelsan polon, norozi bo'lma, beraki, beraki. Rustam bana bu beraki, Bahrom bilan Oxun aka. Bahrom polon bilan Navoiylik polonni ko'rishtiraylik. Navoiylik Shahzod polon, bularning nomiga bitta ot qo'yilgandi. Bularni ana shu o'rtada ko'rishtiring. Olib boring. Ey, sherni bo'shatinglar, nima qilasizlar? Sherga bo'shatish uchun hammasini olib ket. Olib berma o'kizini ana. Davrani aylantiring. Ochil polon, o'kizni ketirib bering. Bir qarsak bo'lsin, Otabek polon o'kizni oling borib. Davrani aylantiring. Beraki polon, norozi bo'lma. Beraki, shuncha kurashib sanam xalqqa tomosha berding Surxondaryodan kelib. Rozi qilib yuborsam bo'ladimi polon? Beraki. Bitta uloq bering bunga ham, bunisiga ham bir uloq bering. Bir qarsak bo'lsam, polon shuncha tomosha berdi. Bo'ldi, chiqqan qo'llaring. Chiq. Tur. Kurashtiraman. Tur ishoqa bo. Qaram ishoqa o't. Aylanib, aylanib o'tiring. Ana uni kim oldi dar ekan o'zi? Ol olganim yo'q uni. Kim oldi ekan shuni? Mana. Ana uni oldim dar ekan. Ho'kizim nasib. Yo'q boshqa. Ha, norozi bo'ldim. Polvon rozimisan? Bor mukofoting ol. Jang keldiyib Sardor davraga keling. Qashqadaryo viloyatidan Murod polon kesin. Qolganlar o'tirsin. Mirfayz polon kel bera davraga. Kim bu? Alovuddin kurashasanmi san? Kim bilan kurashasan ki? Kurashasanmi ikkalang? Boshqa para. Arab bilan kurashasanmi? Uşaqa öt. Şirin hammasını alıp öt uşaqa. Tez. Uşaqa öt kes. Ubay, olu öt bulan. Ama şirin tartımda yüzüz biz onumuz. Dadahan polon davra getirin. Ana şehri tartımını buzmanla, borunla şaka çıkarınla. Çıkan bana şaka, çık, türü. Bir koyut, şirin, onu et bulanaması. Ha, kuraştırma, o şaka otursun, borun şaka. Özüm çakıram, bu mesela kuraştırmayayım mı, buram tanıyım. Nima bo'ldi bu ularniki? Nechigami? Bering bularga 200 ming, 200 ming pul talabgor bo'lsa kesin ana Surxondaryolik bilan ikkalasiga. Keldi ana polon. Mukofotini bering 200 ming, bunisiga kim isming? To'lqin polon chiqdi. Bunga kim chiqdi? Mukofotini bering. Boring mukofotingiz bor. Olib ber shirin. Dadaxon bilan Jonibek polon davraga taklif qilamiz. Toshkentlik polon yiqqani halol. Nima berilgan bularga mukofoti?
300 ming pulni bering mehmonga. Mehmonga bo'lmasa bitta echki bering Toshkentdan kelgan. Bir qarsak bo'lsin. 200 ming pulini ham bering ustiga. O'sha qo'ytirman, chaqirmasam kelib o'tirma, kurashtirmayman. Berib o'tirsang ham 1 soat kurashtirmayman. Bor o'sha qo'ytir. Jonibek kel beri avre. Jonibek polvon bilan Dadaxon polvon kurashadi bugun. Jondorlik Jonibek polvon mana o'ng qo'limda ko'kakdagida. Mana chap qo'limda yashil yaktagida qo'shni davlat Tojikistonni Dadaxon polvon bir qarsak bo'lsin, olqishlab qo'ying. Ikkalasiga ham xudo omadini bersin. Amin. Bitta tuya qo'yilgan bular ikkalasiga. Yaxshi kurashsa yana zotini qo'shamiz. Bulaga hakamlik qiladi Botir aka Farmonov. Keling Botir aka. Ana bu o'rtaga kurashtiring. Ana bu yerda kurashsin bular. Ey o'sharoq qolib bor, xalq ko'rsin, tomosha qilsin. Qolganlar hammasi chetga chiqsin. Olib kel ikkalasini ularning baravari qila olsan bu Jalol bilan kim chiqqandi? Otabek, qani Otabek? Otabek kel bera. Bularning mukofotini olib ber. Baravari bo'ldi bular. Hamma o'sha chetga bormasa beraka bir foiz olib chiq bularni. Bora shu yoqqa. Bora shu yoqqa. Nima bo'ldi Botir aka? Jalol polvonning raqibi Otabek polvon kel bera. Bularning mukofoti bitta qo'chqor 500 ming so'm pul. Yaxshi kurashsa yana ham qo'shib boramiz. Mana o'ng qo'limda Jalol polvon. Qashqadaryo viloyatidan. Buxorodan Otabek polvon. G'alaba qozongandi izdan talab qilib Jalol polvon chiqdi. Bir qarsak bo'lsin ikkalasi nima omadini bersin. Ana shu o'rtada kurashinglar. Nurshod kurash. Bugün bir niyat qilgan G'afur polvon to'yda ustozlarim, shogirdlarim, ana shu polvonlarga bir to'n kiydiraman deb niyat qilgan. Ana shu to'n kiydirish marosimini ham o'zi boshlaymiz. Kimlarning otini o'qisak, hamma kelsin, shu yerda o'zi to'nlarni kiydirishni davom ettiramiz. Endi e'lon bor, darov davrani boshida aytib o'tdik. Norozichilik bo'lmasin. Katta polvonlarni tavaqqa kurashayotgan polvonlarni bir yonboshini halol deb hisoblaymiz degandik. Endi halol bo'lgandan keyin mukofotini beramiz. Aytilgan gap, aytilgan gap. O'rtaga hakam qo'yilgan, bir yonbosh tushdi deyapti. Mukofotini beramiz Bahrom polvon. Bir qarsak bo'lsin, otini olib keling davraga.
Hamma o'shoq uchun faqat chetdan kelgan polvonlar bilan boshqa viloyatdagi polvonlar urushadi. O'sha tartib bilan ana shu yerdan boshlaymiz. Hamma o'sha qilsin, mana yo'lim akasin. Bitta Botir aka bitta daftarlar uchga bering. Yozib olsin bular kim bilan kim o'shini. Hammasini chiqaramiz hozir. Hamma o'sha qilsin. Kurashmagan polvon qolmaydi. Hamma o'sha qilsin. Muzaffar Polvon Jondor tumanidan bunga talab qilib Qashqadaryodan isming kim? Yorqin Polvon. Bitta qo'chqor bo'l, yaxshi kurashsang ham mukofotdan qo'yamiz. Oxinaga kurashtiring bularni. Ana bu ertada kurashib turgan Dadaxon Polvon Tojikistondan. Uning raqibi Jonibek Polvon Jondordan. Ikkalasiga omad tilaymiz, bir qarsak bo'lsin. Mana bu yoq tarafda, chap tarafda kurashib turgan Jalol Polvon Qashqadaryodan, yashil yaktagiga Otabek Polvon Buxoro viloyatidan. Bu yoq o'ng tarafda kurashib turgan Muzaffar Polvon Jondordan. Yashil yaktagidagi polvonimiz Qashqadaryo viloyatidan. Hammasi uchtalasiga ham omadini bersin. Muydin Berakel. Qayerdan isming kim? Abdurahim Polvon Sanchi. Galasiyodan isming kim? Ruslan Polvon. Ana bu yerda kurashtirib bo'ldi. Ana shu to'rt paradan boshqa kurashchi kurashmaydi. Bo'ldi. Yo, ana ular katta polvonlar o'zgina ajratib bo'lsin. Oz kurashsin. Isming kim? Anvar Polvon. Qashqadaryo viloyatidan isming kim sana? Otabek Polvon Jondordan. Ana bu ortada kuraş 200 bin so'm mukofoting bor. Raf polvon sudyalik qiling, boring. Bor o'sha ortada kurashdir.
o'tir endi qolganing. Qani Poloni qani Tojikistonlik Dadaxon polvonni bir qarsak bo'lsin olqishlab qo'yaylik. Endi aytilgan gap-gap dedim-ku, bir yambosh tavoqga kurashgan polvonni yiqqani halol deb hisoblaymiz. Bir qarsak bo'lsin Dadaxon polvonga. Talabgor bo'lsa izidan kurashayotgan polvon bizga kurashadi kattaroq zot qo'yamiz. Şat marak. Gelin Dadaxon zotingizni oling. Kelik kelang. Isming kim edi sana? Juma polvon jondordan sanchi. Shahradan. Ikkala. Holi Dadaxon polvon bo'sh tarafiga ham kurashib beradi bugun. Nasib bo'lsa Xudo omadingni bersin. Polvon Xorazm viloyatidan. Sotini ko'paytiraman. Mana. Dadaxon o'sha qolib bir kurashdi. Ayrim yoshlar chiqaringlar davradan. Polvonimiz. Hammasi chiqsin. Mana. Sovrinni oladi. Mukofotingizni oling. Polvonimiz. Mana. Davrani aylaning. O'zbekistondan kelgan Ochil polvon, birga aylaning Tojikistonlik polvon bilan. O'zingizdan minsangiz ham mayli ustiga. Mana polvonning zotlari. Bir qarsaklar bo'lsin Dadaxon polvonga. Omadingni bersin. Izidan talabgor bormi? Kim? Xorazmdan Boltavoy polvon. Yana kim bo'lsa kesin, kim bo'lsa hozir ko'raylik. Bolta polon davraga kel. Bir qarsak bo'lsin. Halo. Halo. Polonning qani. Ber mukofotini havodan kelib Mos bilan aylanib ketibdi. Ber mukofotini. Mukofotini bering 150 ming so'm buni. Bolta polvon keldi davraga. Bir qarsak bo'lsin. Bukun